لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم استاذلر عزيز مهمانلارمز اولا بار هممانگیزنه بگونگی تقدمات که خوش کلیپسیزلر دیمز بزنه آلدنگی گپرگن اولو استاذلرمز هممز اچون کفایه قلدگان گپرلرن گپردلر فرصتتن فایدلنب hammangizni muborak ramazon oyi oylarni sultoni bo'lgan oy bilan tabriklayman. Avvalambor o'zimizni nomimizdan, o'zimni nomimdan, oila a'zolarimiz, bu yerda yig'ilgan hazratimizni mana safdoshlari, birodarlari, undan keyin mana imom xatib domlalarimiz, ahli ilmlar, shogirdlari nomidan va hozirgi kunda hazratimizni ishlarini davom ettirib turgan Hilol Nashr matbaa majmuasi xodimlari, ishchilari, xizmatchilari nomidan chin qalbdan qutlashga ijozat berasizlar. Alloh taolo bu oyni hammamiz uchun chiroyli bir fursat, ajr savoblarni ko'plab kasb qiladigan oy. Shuning bilan Qur'on oyi bo'lgan bu oyda Allohning kalomidan hammamiz o'zimizni, nasibalarimizni olishligimizda yordamchi bo'lsin. Bu oyni kunduzlarini, ro'zalarini chiroyli qilib tutib, kechalari qoyim bo'lishligimizni o'zi hammamizga muyassar aylasin. Bu baxtga hammamizni musharraf qilsin. Hammangizga yana bir bor bu muborak oy qutlug' bo'lsin. Qadamlaringizga hasanot. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.